Obunachilarimiz, YouTube kanalimizga shunday obuna bo'lib qo'ysangiz, yangiliklar bizda. Tempe firmasi O'zbekistonda yagona degan bo'laveradi. Bundan tashqari yangilik keldi. Bu вообще yagona. Bu ham akkumulyatorga yuradi, ham солнечный gi bor. O'zbekistonda yagona, hali bunaqasi hech kimda yo'q. Faqat Bog'doda bor, bilasizlar. Filialimiz ikkita. Bittasi Navoiy ko'chasi, Tavbat klinikani oldida, bittasi mana katta Podo magazin. O'zbekistonda bitta degan bo'laveradi. O'rta Osiyoda. Motorolni qarang, buni qarang, kelib turgan Qurbon hayit bayramiga juda ham katta chegirma qildi. Buni xitoychilar ham qilolmaydi. Пол kabina 58 lik akkumulyatordan 5 ta. Плюс miya motori toza 1,5 ming dollar qilib qo'ydim. E, buni qarang, bunaqasi bo'lmagan. Bu 300 kiloliklarni dahshatlari chiqdi o'g'il. Faralarni qarang, e, kolonkalarni qarang. Qora Gentrada ham yuribsizlarda, e. Bunaqasicha hali O'zbekistonda bo'lmagan, e, ishonavering. Katta, eng katta Bodo magazin. Juda ham ajoyib narsalarni taqdim etadi sizlarga, bilasizlar. Shuni o'tib kanallarimizga, manzil Qo'qon shaharni o'zida. Nomerlarimiz 99 530 11 77 bor. Yana bitta nomerimizni hozir ekranga yozib qo'yaman. И aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Manzilda adashmanglar, narsa olgani ham adashmanglar.